Rahmat. Ustoz sağ bo'ling, aman bo'ling ilohim. Mana shu aytgan avvalo samimiy niyatingiz o'zingizga hamroq bo'lsin. Xonadoningizda tinchlik, xotirjamlik, fayzu barokat hecham tark etmasin. Yagona niyatimiz, silagimiz faqat birta. Alloh nasib etsa mana shu yoshlarimiz, kelin-kuyovlarimizga bir chiroyli, solih soliha farzandlarini Alloh bergan kunlari. Bularni farzandlarini to'yida ham kelib davralarını açıp verişine Allah sizge nasip etsin o. Uşa davralarını ala barışına Allah bizge nasip etsin ilahım. Sağı aman bolinler deyimizde. Anende hürmetli mehmanlar Abdurrasul Ata Tuyxonasida bugün barça barçengizini bayramona keyfiyette didar görüp durganımızdan bag'oyatda şadımız memnunumuz. Eng avala basıp gelgen kadamlaringizge hasanatlar hoş gelipsiler deyişge icazet bergeysler. Endi dikkat etibarını merhamet kılıp davra merkezge qaratamiz. Ruxsatingiz bilan albatta bugungi to'yimizni boshlaymiz. To'rtta o'zbek yig'ilsa, to'ydan boshqa mavzu yo'q. O'g'ilmi qiz tug'ilsa, uydan bo'lak qayg'u yo'q. Otalik, onalikdan o'zga shirin tuyg'u yo'q. Dillariga o't soladi, ko'ksida olovlari, shahzodaga o'xshaydi o'zbekning kiyovlari. Sandiq to'la sep yig'ib, qiz baxtini o'ylagan. Sovchi kesa qo'shnilar divar osha bo'ylagan bor haqiqat kiyuvni payg'ambarlar siylagan dillarga o't soladi ko'ksida olovlari alpomishga o'xshaydi o'zbekning kiyovlari ahdi yolg'on bo'lmasin ahdli bo'lsin har yigit o'z uyining sultoni taxtli bo'lsin har yigit orzulari oy qizini baxtli qilsin har yigit yonib tursin o'chmasin ko'ksida olovlari shahzodaga o'xshaydi alpomishga o'xshaydi qarang azizlar bek xonlarga o'xshaydi-ku o'zbekning kiyovlari avvalan bor so'z boshi assalomu alaykum hurmatli bugungi baxtli kechamizning baxtiyor qatnashchilari assalomu alaykum quyoshli o'lkaning farishtali odamlari bormisizlar omonmisizlar 2024-yil fevral oyining 16 sanasi juma oqshomida bugun Alloh nazari tushgan tanti o'zbek xalqimizning faizli hamda go'zal xonadonlarining biridan Zafarjon akamiz Zebinisa opamiz Beknazarovlar xonadonlarida qolaversa O'tkirjon akamiz Sabohat opamiz Oymatovlar xonadonlarida o'sib kamolga yetgan bugun davramiz to'rida Taxtiravonda siz bizga ta'zim bajo aylab shirin zabon muhabbatlarini tarannum qilib turgan birlari shu bog'ni bog'boni bo'lsalar birlari malikasi birlari muhabbat bog'ining guli bo'lsalar birlari shu muhabbat bog'idagi gulga shaydo bulbul bo'lgan mana bu oqshom siz bizga shirin zabon muhabbatlarini tarannum qilib turgan ikkala shirin zabon muhabbat egalari kechamizning shahzoda hamda malikasi qiroli hamda qirolichasi begi hamda begoyimlari sanalgan kelin-kuyovlarimiz Rustamjon ila Dilfuzaxonlarning hayotlarida bir marotaba bo'lib o'tadigan baxt va visol oqshomlarga yig'ilishgan ekanmiz avvalo o'zim nomimdan qolaversa to'yxonaga yig'ilgan siz aziz davr ahli nomidan ikkala yoshga uzoq umr sihat salomatlik bundan keyingi oilaviy ishlarga esa doimo ulkan ulkan zafarlarni tilab qolamiz doimo bularning lablaridan kulgu chehralaridan tabassum aramasin hozirgidek mehr muhabbatlari umrlarining so'ngigacha saqlanib tursin hozirgidek egilgan ham boshlari esa hech qachon ota onalarga nisbatan tik bo'lib qaramasin deymizda kelin kuyovlarimizga azizlar faqatgina o'lmas niyatlarimizni aytamiz Rustamjon sochingga oq ajint tushsin yuzlaringga ota bo'lib to'y ber o'g'il qizlaringga xudo ketmas davlat bersin o'zlaringga Xudo senga o'g'il bersin kuyov bola. Pok niyatdir yurakdan har aytgan so'zim, yurakdandir oq qog'ozga ko'chgan so'zim. Alloh nasib etsa, o'g'ling, qizing to'ylarida ham rais bo'lay o'zim. Xudo senga qiz ham bersin kuyov bola. Ilohimizlar Alloh mana shu ikkala yoshga o'g'lu qiz farzandlarini bersin u nasib ro'zi aylasin kim. Bularni farzandlarni aqiqa beshik to'ylari Sunnat to'ylari, baxt to'ylarida o'tirish barcha-barchamizga nasib bu ro'za aylasin. Bugun pok niyatlaringizla to'yxonamizga qadam ranjidaligan hurmatli mehmonjonlarimiz xonadonlarida ham yaxshi kunlar, to'ylar, tomoshalar ko'p bo'lsin deymiz. Mana qadrli mehmonlar, qishloq oqsoqollar vakil bobomiz
davramız dasturxonini chiroyli qilib ochiq deya e'lon qilib o'tdilar. Davra dasturxoni ochiq sizlarga muntazir. Qo'yilgan nozu ne'matlardan ozmi ko'pmi, xolmi qudrat olib turishingizni so'rab, go'zal oqshom domdasiga xush kayfiyat, yoqimli ishtaha talab qolamiz, hurmatli mehmonjonlar. Eslatib o'tamiz kechamizni bir umrga muhrlab, esdalik sifatasiga taqdim etayotgan o'zlarini chiroyli bir tasvirlari ila butun ijtimoiy tarmoqlarda o'z muxlislarini qalbiga zavt eta olgan ajoyib ijodkorlarimiz Arturjon boshchiligidagi Arturbek video studiyasi hamda Tezkor foto studiyasi bugun sizning xizmatingizda bo'lishadi. Kamina boshlovchingiz Davrbek Boylik bugun Alloh nasib etsa siz bilan birgalikda mana shu muborak davrani olib borishga harakat qilaman va men o'zimga berilgan dastlabki imkoniyatdan foydalangan holatda kechamizning vaziri hamda vaziralar bo'lgan kelin-kuyovlarimizni marhamat qilib taxt-ravonda o'z o'rlarida o'tirib olishlariga ruxsat beramiz. Qani endi Rustamjon, marhamat kelin pochchamizni taklif qilasiz. Bemalol o'tirib joylashib olishlaringiz mumkin. O'zimga berilgan imkoniyatdan foydalanib men albatta mana shu Rustamjonni valide muhtarama onajonlar, ya'ni hurmatli opamiz Sabohat opaga men yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin, xonadoningizga kelin muborak bo'lsin deymiz. Hali zamon albatta eslab o'tamiz, yodimizdan ko'tarilgan yo'q. Mana shu insonni qizlarini uzatganlarda, to'ylarida xizmat qilganimizda bir niyat qilganmizki, Alloh nasib etsa, xonadoningizda hamisha yaxshi kun, to'y tomosha ko'p bo'lsin, biz xizmatda bo'laylik deb. Yana bir niyat qilamiz, opa, yanagi qo'shaloq nabira to'ylarda ham diydor ko'rishmoqligini Alloh nasib ro'zi aylasin. Mana shu onajonga malol kelmasa, bitta qarsak chalib beringlar, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Sog' bo'ling. Aman bo'ling deymiz. Ana endi qadrli mehmonlar, diqqat e'tiboringizni bugun ortimizga o'rnatilgan Navqiron estradaga qaratamiz. Zero bugun badiiy maydonimizda o'zbek estradasining yorqin yulduzlaridan biri, yosh bo'lishlariga qaramasdan jonli ijroda ustozlar kuylab o'tgan qo'shiqlarni kuylab, qo'shiqsevar muxlislar qalbidan joy egallagan Manzur Nafas xonanda, yoshlik, muhabbat, oqibat hamda qadriyat kuchsi bizni o'zbek san'atimizning betakror ijodkori bo'lgan Mahmudjon Ochilovni ajoyib shogirdlari, ustozni duosini olgan shogirdlardan biri Dilshodbek Umrzoqov boshchiligidagi san'atkorlar bugun sizning xizmatingizda bo'lishadi. Demak, qadrli mehmonlar, davra boshlanyapti. Kayfiyatni ko'taramiz, san'atkorlarga motivatsiya beramiz. Olochcha qarsak so'rayman, bormi? Bitta guldiroz qarsak bilan davrani boshlaymiz.